Viloyatimiz markazi Termiz shahrida sun'iy qoplamali muz maydoniga va yana bir qancha aholiga xizmat ko'rsatish uchun mo'ljallangan shaxobchalarga ega Iceberg ko'ngilochar markazining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbarining 2019-yil 17-18 oktyabr kunlari Surxondaryo viloyatiga tashrifida belgilab berilgan topshiriqlar ijrosi doirasida bunyod etilgan 4 qavatli majmuada oilaviy va do'stlar bilan maroqli dam olish, shu bilan birga madaniy hordiq chiqarish uchun ham barcha qulay sharoitlar yaratilgan. Majmuaning ochilish marosimidan tayyorlangan lavha bilan dasturimizni davom ettiramiz. Zamonaviy qiyofada bo'y ko'rsatgan salobatli ko'ngilochar markazda sun'iy qoplamali muz maydoni, supermarket, bank xizmati, 40 yaqin savdo do'koni, bolalar o'yingohi, restoran, fast food tamaddixonalaridan tortib, namozxona ham tashkil etilgan. Ushbu markaz Termiz tezkor qurilish ixtisoslashgan ta'mirlash qurilish tashkiloti bunyodkorlari tomonidan yuksak did bilan barpo etilgan bo'lib, umumiy maydoni 4,5 ming kvadrat metr bo'lgan markazda jami 300 ga yaqin yangi ish o'rni yaratildi. Ahamiyatli jihati ushbu bu markazda yoshlar va ayollar daftariga kiritilgan mehnatga layoqatli fuqarolar ishga qabul qilindi. Endilikda ular toza, ozoda va ko'rkam markazda mehnat qilib, oilaviy byudjetlarga yaxshigina daromad olib borish imkoniyatiga ega bo'ldi. Yuqorida ta'kidlaganimiz kabi 4500 kvadrat metr maydonda qad rostlagan markazning birinchi qavatida figurali uchish, hokkey va boshqa sport o'yinlari uchun mo'ljallangan sun'iy qoplamali muz maydoni barpo etilib, Ispaniyada ishlab chiqarilgan jihozlar o'rnatilgan. 100 o'ringa ega tomosha zali qurilgan. Shuningdek, 4 qavatda joylashgan attraksion, restoran, supermarket, savdo do'konlari, fast food taomlanish shoxobchasi va boshqa qo'shimcha yordamchi binolar bir yilda o'rtacha 60 ming aholiga xizmat ko'rsatishga mo'ljallangan. Termiz shahrida bugun Iceberg oilaviy ko'ngilochar maskani o'z faoliyatini boshladi. Buning uchun o'z mablag'larimiz hisobidan hamda bankning 1 million 300 ming AQSh dollari mablag'lari hamda 8 milliard pul mablag'lari Qishloq qurilish bankining pul mablag'lari hisobidan ushbu maskan bunyod etildi. Bu yerda yoshlarni mana muz saroyida sun'iy muz qoplamasida to'garaklar tashkil qilinadi. Bundan tashqari mana ko'rib turganingizdek o'yingohlar, yoshlar o'yingohlari hamda 50 ga yaqin savdo do'konlari o'z faoliyatini boshladi. Davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, nuroniylar aholiga ko'tarinki kayfiyat baxsh etish uchun poytaxtdan kelgan san'atkorlar, mahalliy aholi va asosan yoshlar ishtirok etgan tantanali tadbirda Surxondaryo viloyati hokimi To'ra Bobolov so'zga chiqib, so'nggi yillarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar xalqimiz farovonligi va yurtimiz obodligi uchun xizmat qilayotgani, ushbu o'zgarishlar nafasi Surxon vohasini ham chetlab o'tmayotganligini ta'kidladi. Bolalarimiz juda ham xursand bo'lishdi buni ko'rib. Muz ustida figurali uchish nima sport turlari bor ekan. Bundan juda ham xursandmiz. O'sib kelayotgan yoshlarimizga juda ham foydali va oilaviy madaniyat hordiq olishimizga juda katta imkon yaratildi. Tantanali marosim ishtirokchilari viloyat hokimi rahbarligida markazda yaratilgan sharoitlar va xizmat ko'rsatish shaxobchalari faoliyati bilan tanishdi. Poytaxtdan kelgan san'atkorlar tomonidan qiziqarli konsert dasturi namoyish etildi. Quvonarlisi, Termiz shahrida yana bir muhtasham ko'rkam maskan qad rostladiki, bu shaharliklar va voha ahlining yurtimizda kechayotgan sermahsul islohotlar sari tashlayotgan dadil qadamlaridan darak.